O'zbekiston terma jamoasi Parijda bo'lib o'tayotgan yozgi Olimpiya o'yinlarida sportning turli yo'nalishlarida ishtirok etishda davom etmoqda. Ularning ishtiroki va har bir muvaffaqiyati albatta g'urur, iftixor baxsh etadi. Navbatdagi kun natijalari bilan muxbirimiz tanishtiradi. Har bir kun soat, daqiqa, soniyalar sportchilar uchun hayajonli kechayotgan yozgi Olimpiya o'yinlari, chunki bunday hayajon ortida vatan sharafini himoya qilishdek mas'uliyat ham bor. 19 sport turi bo'yicha ishtirok etayotgan delegatsiyamiz vakillari boks musobaqalarida ham muvaffaqiyatli qadamlarini tashlamoqda. Alohida ta'kidlash joiz, bugun dunyoda o'zbek o'g'lonlari boksda yaxshi natijalarini qayd etib, top darajada ekanliklarini ko'rsatib qo'ymoqdalar. Xususan Olimpiya o'yinlarida ham hozirgacha 5 nafar bokschimiz, bu Bahodir Jalolov, Hasanboy Do'smatov, Laziz Mullajonov, Abdumalik Xalokov hamda Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayevlar chorak finalda g'alabaga erishib, O'zbekiston hisobiga 5 ta bronza medalini naqd qilib qo'yishdi. Chorak final bahslari. Abdumalik Xalokov 3-chi raundda ham dominantlik qilib, ochkolar bo'yicha ispaniyalik raqibi ustidan g'alabaga erishdi. 57 kg vazn toifasidagi bokschimiz Xose Kelisdan 5-0 hisobida ustunlik qildi. Shunday qilib, bayroqdorimiz ham yarim finalda. Ushbu bahslarda Abdumalik avstraliyalik Charli Senior bilan to'qnash keladigan bo'ldi. Taassurotlar juda a'lo, Xudoga shukr, o'tdik. Osha murabbiylar qo'ygan taktikani bajardim va g'alabaga erishdim. Albatta, xudo xolasa, inshaalloh bizga xalqimiz, vatanimiz, prezidentimiz qarab turibdilar. Biz ularni xudo xolasa yuzlarini yorug' qilib, O'zbekiston xalqini prezidentimizni oltin medal bilan xursand qilishga harakat qilamiz. Boks bo'yicha musobaqalar davom etar ekan, Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayev O'zbekiston delegatsiyasi uchun navbatdagi medalni kafolatladi. Boks bo'yicha jahon chempioni Asadxo'ja 71 kg vazn toifasida chorak finalda daniyalik Nikolay Tertirianni kuchli va aniq zarbalar oldida ojiz qoldirishga erishdi hamda 5-0 hisobida ustunlik bilan yarim finalchilar qatoridan joy oldi. Asadxo'ja Oldimizda mana eng kuchli raqiblar turibdi. O'ylaymanki, hozir bizni vaqtimiz bor. Ertaga yana sportchilarimiz finalga chiqishga tushadi. Undan keyin esa o'zi yarim final. Ozgina bizda vaqt bor. Shunga hozir ko'rib olgan raqiblarimizga qarshi hozir texnik taktika tayyorlanamiz. Mashg'ulotlarga uchun sharoit juda ham yaxshi. Nimaga? Ayniqsa mana bizga juda ham birinchi marta juda ham katta xona ajratilgan. Alohida bemalol 10-15 ta bola shug'ullansa bo'ladi. Murabbiylarga alohida, bolalarga alohida yashaydigan joy qilingan, bir-biriga xalaqit qilmaslik uchun. Xudo xolasa O'zbekistonimizga yorug' yuzlar bilan borishga harakat qilamiz. Olimpiya o'yinlarida dzyudo bahslari nihoyasiga yetdi. Unda dunyoning 372 nafar atletlari tatamida kuch sinashdi. O'zbekiston delegatsiyasi ham bu gal Olimpiya o'yinlarida katta tarkib bilan 13 nafar sportchilarimiz bilan vatanimiz sharafini himoya qildilar. 3 avgust kuni aralash jamoaviy dastur. Raqib jamoa Kanada va hisob 4-0 g'alaba bilan. Chorak finalda hamyurtlarimiz xuddi shu tarkib bilan Italiyaga qarshi tatamiga chiqdi. 2-4 hisobida imkoniyat boy berildi. O'tish bosqichida dzyudo jamoasi bronza medali uchun Koreya Respublikasi vakillari bilan bellashdilar. Dastlab Gulnoza Matniyozova g'alabaga erishgan bo'lsa, undan so'ng Davlat Bobonov, Irisxon Qurbonboyeva hamda Alisher Yusupovlar mag'lubiyatga uchradi. Diyora Keldiyorova esa tezkor yapon bahosi evaziga hisobni qisqartirgan bo'lsa-da, Murodjon Yo'ldoshev uzoq davom etgan bahsda Rio 2016 yozgi Olimpiya o'yinlari finalchisi Anbaulga imkoniyatni boy berdi. Hisob 2-4. Shunday qilib, yakka tartibda bitta oltin va ikkita bronza medalini qo'lga kiritgan mardonavor kurashgan dzyudochilarimizning turnirdagi ishtiroki yakunlandi. Yorqin bellashuvlar, unutilmas g'alabalarni bizga taqdim etgan atletlarimiz nomi tarixga muhrlandi. Dilobar Yoqubova va Bahodir Rasulov O'zbekiston 24 telekanali uchun Parij shahridan.